Бул наборду баарыңыздар издеп жүрөсүздөр, туугандар. Азыр Россияга отправка кылып атабыз, заказ берген. Досум, сен бир катар маалымат берип бер. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hozir bu naborimiz qassob akalarimiz uchun, yana o'zi qiziqadiganlar bo'lsa ham qilsa bo'ladi. Bu bo'yanga zanglamaydi, suvakka qaytmaydi, qorayib ham ketmaydi, xudo xohlasa, bemalol. Qo'yga ham, molga ham ketaveradi. Bunisi раздельный pichoqlar. Ya'ni Атыңарды, bemalol. Анан кайсы логотипте, ошону түшүрүп беришет. Albatta, ular tushirib beriladi. Bunisi teriga mana. Teriga. Негизи бизде пычактын, набордун түрү көп да, туугандар. Xohlagan turida bu pichoqlarni ham xohlagan materialda zakaz qilsanglar, yasab beramiz, xudo xohlasa. Oshxonalar uchun ayollar bob qilib yasab beramiz. Bu yerga ism, familiya, logotiplar tushirib beriladi. Materiallari, ha. Zo'r экен. Кааласаңдар, жакын досторуңуздар болсочу, туугандарыңызга набор кылып подарка да кылсаңыздар болот. Бир штуктан да. Ой, ой, досум, бул мунусу эмнеси болуп кетти? Bolta bu umuman suvakka qaytmaydi. Bemalol ishlatsa bo'laveradi. Өтө сонун экен. А документ кандай болот? Dokument tomonlama hamma dokumentlar tayyor bo'ladi, xudo xohlasa, bemalol chetga olib chiqish imkoniyati bor. Hozir buni Rossiyani Vladimir shahridan zakaz qilgan, hozir Rossiyaga jo'natyapmiz. Доставка lari СНГ bo'ylab kelishilgan holda qilib beriladi, xudo xohlasa. Ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайкты басып коюңуз дагы, жакын досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Эң башкысы, каналга катталганды унутпаңыз. Биз силерге ушундай болгон сонун болгон видеолорду чыгарып берип турабыз.